Assalomu alaykum. Virtual darsga xush kelibsiz. Siz bilan Farhod Dadajonov. Navbatdagi virtual darsimiz Clean Architecture haqida. Buni sababi mendan 3-4 marta Clean Architecture haqida ham virtual dars tayyorlab bering deb so'rashgandi. Mana bugungi darsimizda xudo xolisa Clean Architecture o'zi nima ekanligi, undan maqsad hamda qanday qilib uni o'sha .NET Core dasturlarida yo'lga qo'yishni o'rganib olamiz. O'lchami o'rta va katta bo'lgan loyihalarda yoki bo'lmasa o'sha enterprise tizimlarini qurishda biz e'tibor beradigan bo'lsak, unday tizimlar ko'pgina qatlamlar, xizmatlar, modullar yoki bo'lmasa o'sha databaselar va boshqa ko'pgina qismlardan iborat bo'ladi. Endi tajribali mohir dasturchi sifatida biz har doim o'z bilimlarimizni oshirib, o'sha solid tamoyillarini o'rganib, design patternlarini o'rganib boramiz. Va o'sha o'rgangan bilimlarimizni amaliyotda qo'llab, mana shunday tizimlar bilan ishlashda ularni yo'lga qo'yamiz. Ya'ni mana shu bilimlarimiz yordamida biz shu dasturdagi modullarni yoki klasslarni orasidagi bog'liqlikni kamaytirish, har bir klassni, metodni aniq bir mas'uliyati bo'lishiga intilish, undan keyin kodni qaytarilmasligini ta'minlash, mas'uliyatlarni aralashtirib yubormaslik va o'sha iloji boricha ko'proq kodni testlar bilan qoplashga intilamiz. Ammo bu narsa ideal holatda bunday bo'ladi. Masalan, yangi ishga o'tganimizda yoki bironta ishlab turgan boshqa loyihaga qo'shilganimizda, u yerda mana shu etilgan narsalarning aksini ko'ramiz. Ya'ni masalan, kontrollerlarda biznes logikani yozib qo'yilgan bo'ladi. Yoki bo'lmasa o'sha database entitylardan view model, ya'ni DTO sifatida foydalanilgan bo'ladi. Dependency injection bo'lib turib, o'sha bitta klassning ichida boshqa klasslardan instantiate qilib foydalanilgan bo'ladi. Va hokazo, mana shunday narsalarni hammasini birgalikda o'sha tizimni qiyinchiligini, uni kalkashligini oshishiga sababchi bo'ladi. Va bunday tizim bilan ishlash, uni debug qilish, ayniqsa uni test qilish borgan sari qiyinlashib boradi. Endi mana shu muammoga yechim nima? Bu muammoga yechim o'sha tizimda clean architecture'ni yo'lga qo'yish bo'ladi. Demak, clean architecture bu bitta g'oya. Bu g'oyani asoschisi Robert C. Martin degan arxitektor, yoki bo'lmasa Uncle Bob taxallusi bilan mashhur. U mana shu clean architecture degan kitobida mana shu g'oyani ilgari surgan. Demak, clean architecture g'oyasini maqsadi shuki, o'sha tizimni o'rtasida tizimni core qismi bo'ladi, core qatlami bo'ladi va tizimdagi barcha qaramliliklar tashqaridan ichkariga qaratilgan, yo'naltirilgan bo'ladi. Demak, markazda core bo'lsa, uni atrofida boshqa qatlamlar joylashgan bo'ladi va o'sha qatlamlardagi qaramlilik tashqaridan o'sha markazga qarab ichkariga, o'sha core ga tomon yo'naltirilgan bo'ladi. Mana shu o'sha clean architecture'ni g'oyasi. Shu sababli clean architecture'ni yana bir nomi bu onion architecture deyiladi. Balkim o'sha ko'rinishi qatlamlardan iborat bo'lgan uchun piyozga o'xshab ko'ringan uchun shunaqa nomlangan bo'lsa kerak. O'zi aslida o'sha solid design tamoyillardagi dependency inversion tamoyiliga amal qilinib, hamda domain driven design tamoyiliga amal qilinganda oxir oqibat mana shu clean architecture'ga o'xshagan tuzilma hosil bo'ladi. Mana rasmda ko'rib turganimizdek, tizimning eng o'rtasida domain va uning ustida application qatlamlari joylashgan. Ular birgalikda core deyiladi. Demak, tizimdagi core qatlami infratuzilma, presentation va boshqa qatlamlardan mustaqil bo'lishi shart. Buni yo'lga qo'yishlik uchun biz o'sha core qatlamiga interfeyslarni va abstract klasslarni joylaymiz va ularning implementatsiyalarini esa tashqaridagi qatlamlarga, masalan, o'sha infrastructure qatlamiga joylaymiz. Masalan, agar biz repository patternni yo'lga qo'ymoqchi bo'lsak, avvalo core'ga interfeys qo'shamiz. Uni implementatsiyasi esa o'sha infrastructure qatlamida bo'ladi. Demak, ushbu g'oyaga ko'ra barcha dependensiyalar, qaramliliklar o'sha core'ga tomon yo'naltirilgan bo'ladi. Ya'ni infratuzilma va presentation core'ga qaram bo'ladi, ammo uni aksi emas. Core qatlamini tashqariga hech qanaqa qaramliligi bo'lmasligi kerak. Endi bu yerdagi hamma qatlamlar bo'yicha qisqacha to'xtalib o'tamiz. Domain qatlamida enterprise ga tegishli bo'lgan turlar hamda logika saqlanadi. O'zi domain degani soha degani. Masalan, agar biz shu sug'urta sohasiga tegishli bo'lgan qanaqadir
tizimini qurayotgan bo'lsak, domainda o'sha sug'urta sohasiga tegishli bo'lgan umumiy turlar, exceptionlar, inamlar, umuman o'sha sug'urtaga tegishli bo'lgan narsalar saqlanadi va domain qatlamini, mana shu muhim narsa, domain qatlamini hech narsaga qaramliligi bo'lmaydi, dependensiyasi bo'lmaydi. Domain qatlami toza bo'lishi kerak. Application qatlami domainga qaram bo'ladi, ammo domain qatlami hech narsaga qaram bo'lmaydi, u toza bo'lishi kerak. Endi domain qatlamida o'sha sohaga aloqador bo'lgan narsalar saqlanadigan bo'lsa, application qatlamida aynan mana shu dasturga tegishli bo'lgan biznes logika va entitylar saqlanadi. Demak, domain bu umumiyroq qatlam. Masalan, agar bizning tashkilotda yana boshqa dasturlarimiz ham bo'lsa, shundagi mana shu domain qatlamini NuGet paket sifatida tarqatishimiz mumkin va u domaindan boshqa dasturlarda ham foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Ammo application qatlami aynan mana shu hozirgi dasturga tegishli bo'lgan biznes logikaga ega bo'ladi. Mana shu domain bilan application orasidagi farq shundan iborat. Demak, ushbu clean architecture'ni yo'lga qo'yganimizda tizimda quyidagi afzalliklarga erishamiz. Avvalo, domain qatlami boshqa frameworklardan mustaqil bo'ladi. Hech qanaqa dependency bo'lmagani uchun u toza qatlam bo'ladi. Undan keyin oson testlanuvchanlik xususiyatiga erishadi. Demak, bizning core qatlamimizni tashqaridagi qatlamlarga dependensiyasi bo'lmaganligi sababli biz uni osongina testlay olamiz. Undan keyin ushbu qatlamlar UI'dan mustaqil bo'ladi. Demak, tizimdagi logika UI'dan mustaqil bo'lganligi sababli biz UI'ni xohlagan vaqtda boshqa UI bilan almashtirib qo'yish imkoniga ega bo'lamiz. Masalan, agar hozir React'dan foydalanayotgan bo'lsak, ertaga uni o'rniga Angular'ni, Vue.js'ni yoki bo'lmasa o'sha Blazor'ni yo'lga qo'yishimiz mumkin bo'ladi UI sifatida. Undan tashqari database'dan mustaqil, ya'ni tizimdagi aniq bir database'ga mo'ljallangan klasslar, obyektlar o'sha infrastructure qatlamida bo'lganligi sababli, agar bugun biz masalan SQL serverga tegishli bo'lgan klasslardan foydalanayotgan bo'lsak, ertaga MySQL yoki PostgreSQL yoki yana boshqa database'dan bemalol foydalanishimiz mumkin bo'ladi, chunki bizni core'imiz database'dan mustaqil. Demak, ushbu rasmda 3-4tagina doira chizilgan. Haqiqiy katta-katta loyihalarda doiralar soni bundan ham ko'proq bo'lishi mumkin. Ammo bu g'oyani asosiy qoidasi shuki, unda qaramlar tashqaridan ichkariga yo'naltirilgan bo'ladi va core qatlamini boshqa qatlamlarga hech qanaqa dependensiyasi bo'lmasligi kerak. Mana shu asosiy qoida. Demak, mana clean architecture haqida umumiy tushunchaga ega bo'ldik. Endi keling, uni qanday qilib .NET Core'da yo'lga qo'yishni birgalikda ko'rib chiqamiz. Demak, clean architecture g'oyasiga asoslangan loyihalar ko'p. Ulardan .NET Core'dagi eng mashhuri bu Jason Taylor degan solution architectni clean architecture degan Visual Studio'ga mo'ljallangan template'i. Mana shu saytda o'sha template bilan tanishishingiz mumkin. Bu yerda oldin o'sha clean architecture haqida umumiy tushuncha berib o'tilgan va qanday qilib o'sha template'ni o'rnatib, undan foydalanishni birma-bir qo'llanmalari yozib qo'yilgan. Mana shu yerdagi berilgan qo'llanma asosida men yangi loyihani tayyorlab qo'ydim, mana Visual Studio'da. Ko'rib turganimizdek, bu yerda solutionda bir qancha projektlar joylashgan. Source papkasi asosiy source kodlar, test papkasida mana shu loyihalarni testlovchi boshqa loyihalar joylashgan. Demak, bu yerda o'sha clean architecture'dagi qatlamlar alohida proyektlar sifatida tasvirlangan. Domain bu o'sha eng markazdagi qatlam, uning ustida application qatlami, undan keyin tashqarida infrastructure va presentation qatlami, bu yerda web UI deb nomlangan. Demak, clean architecture'dagi mana shu rasm bu yerda o'sha projektlar ko'rinishida namoyon bo'lyapti. Domain projektini ko'ramiz. Ko'rib turganimizdek, bu yerda bir qancha papkalar bor. E'tibor beradigan bo'lsak, dependencies joyida domain projektini boshqa proyektlarga ham, NuGet paketlarga ham hech qanday dependensiyasi yo'q, qaramliligi yo'q. Bu toza domain qatlami. Boyagina aytilgandek, domain qatlamida o'sha klasslar, exceptionlar, event, inam, entity kabi narsalar saqlanadi.
terminallardan bazılarını ko'ramiz. Masalan, entities papkasida to-do item degan class bor. Ko'rib turganimizdek, uni bir qancha xossalari bor. Undan keyin to-do list class ham shu to-do item class ham mana bu auditable entity degan klassdan meros olingan. Keling, ushbu klassni ko'ramiz. E'tibor beradigan bo'lsak, bu abstract class, ya'ni uni instantiate qilib bo'lmaydi. Va ushbu klassni created by, last modified va last modified by degan xossalari bor ekan. Ya'ni bu bizga nima beradi? Mana shu xossalar yordamida biz o'sha obyektni qachon yaratilgan, kim tomonidan yaratilgan va qachon o'zgartirilgan yoki kim tomonidan o'zgartirilganligi haqidagi ma'lumotga ega bo'lamiz. Shuning uchun ham bu auditable entity deyiladi. Endi bu yerda yana value objects degan narsa ham bor. Color, demak value object degan klassdan inherit bo'lgan. Value object bu DDD, ya'ni domain driven designga tegishli bo'lgan atama. Qisqa qilib aytganda, o'sha sohaga tegishli bo'lgan entitylarni primitiv turlardan foydalanib yozishga o'sha value object deyiladi. Demak, bu domain qatlami edi. Endi application qatlamini ko'ramiz. E'tibor beradigan bo'lsak, application qatlamimiz domain qatlamiga qaramliligi bor va u bir qancha NuGet paketlarga ham qaramliligi bor. Ya'ni ushbu loyihada bir qancha texnologiyalar ishlatilgan. Mediator yordamida o'sha CQRS Common and Query Responsibility Segregation degan pattern mediator yordamida o'sha CQRS yo'lga qo'yiladi. Undan keyin Fluent Validation degan paket ishlatilgan. Uning yordamida o'sha tizimda validatsiya amalga oshiriladi. AutoMapper paketi yordamida har xil obyektlarni, xossalarni bir-biriga mapping qilish yo'lga qo'yiladi. Demak, Entity Framework Core yordamida data access qatlami yo'lga qo'yilgan. Domain bilan application bu dasturimizning core qismi hisoblanadi. Shuning uchun unda konkret implementation bo'lmaydi, balki o'sha abstract klasslar va interfeyslar bo'ladi. Demak, interfeyslarni ko'radigan bo'lsak, mana bu yerda o'sha interfeyslar yozilgan, ularni implementatsiyalari esa masalan, I application the big context buni go to implementationni qiladigan bo'lsak, ko'rib turganimizdek, implementatsiyasi infrastructure qatlamida yozilgan. Mana bu tugmani bosib ko'radigan bo'lsak, mana infrastructure ichida o'sha application the big context konkret implementatsiya klasslari joylashgan. Ammo barcha interfeyslar o'sha application loyihasini o'zida joylashgan. Demak, bu yerda mana to do list ichida o'sha CQRS'ga tegishli bo'lgan buyruqlar va query so'rovlar joylashgan. Demak, masalan, create to do listni so'rov klassi hamda uni handleri bitta klassda joylashgan. Ba'zi joylarda mana bu commentlarni alohida faylda, mana bu handlerlarni alohida joyda saqlanadi, ammo menga ham mana shu Jason Taylor'ni ko'rinishi ko'proq yoqadi, chunki bitta joyning o'zida ham class ham handler bo'lishi osonroq bo'ladi. Qayerda ekanligini qidirib o'tirilmaydi. Demak, bu dasturni application qatlami edi. Endi infrastructure qatlamida o'sha konkret implementatsiyalar, klasslar joylashgan. Ko'rib turganimizdek, persistence papkasida database ga aloqador bo'lgan barcha klasslar, ya'ni application db context, uni seed qilish, database da boshlang'ich ma'lumotlarni kirituvchi klass, undan keyin o'sha framework ning migration klasslari, konfiguratsiyalar hammasi mana shu persistence ning ichida joylashgan. Undan keyin fayllarning ichida fayl mapping ga aloqador bo'lgan klasslar joylashgan. Bu ham fayl tizimi bo'lganligi uchun infrastructure loyihasida joylashgan. Demak, bu o'sha infrastructure qatlamida database, fayl tizimi, web servislar bilan bo'lgan aloqalar kabi narsalar mana shu loyihani ichida joylashgan bo'ladi. Undan keyin web UI bu o'sha dasturimizni presentation qatlami. Ushbu loyihamizda mana bir qancha kontrollerlarimiz joylashgan. Demak, backend sifatida ASP.NET Core VVPI kontrollerlari joylashgan va user interface sifatida mana bu client app papkasining ichida Angular 10 da yozilgan frontend dasturining source kodlari joylashgan. Demak, ushbu client app Angular dasturi, shuning uchun men uni alohida mana bu yerda konsolni ochib ng-serv deb ishga tushirib qo'ydim. Endi dasturimizdagi bironta kontrollerga e'tibor beramiz. Masalan, weather forecast controller
API control base'den inherit qilingan. Ko'rib turganimizdek, uni bittagina get metodi bor va bu kontrollerlarimiz juda ham toza. Ko'rib turganimizdek, unda bironta ham dependency inject qilinmayapti. Odatda juda ham ko'p dependency injectionlar bajariladi, ammo biz bu yerda o'sha CQRS ni mediator yordamida yo'lga qo'yganligimiz uchun kontrollerimizni kodi juda ham toza turibdi. Barcha ishlar mana shu mediatorni o'sha tegishli handlerda bajariladi. Ko'rib turganimizdek, o'sha mediator obyektini send metodi chaqirilib, unga getWeatherForecastQuery klassiga mansub bo'lgan yangi obyekt yaratilib, unga berib yuboryapti. Va mediator shunda mana shu queryga tegishli bo'lgan handlerni topib, u yerda o'sha ishini bajaradi. Implementationiga borsak, mana bu yerda ham o'sha queryni o'zi joylashgan, ham mana bu yerda handleri o'sha query kelganda qanday ish bajarish kerak bo'lgan, ishga tushadigan kod yozilgan. Xuddi shunga o'xshab boshqa kontrollerlarni ham ko'radigan bo'lsak, bu yerda ham mana barcha ishlar o'sha mediator orqali bajarilyapti. Endi bu mediator obyekti qayerda e'lon qilingan deb so'raydigan bo'lsak, bu obyekt mana bu API controller base'ning ichida ko'rib turganimizdek, mana bunday qilib e'lon qilingan. Mana shu iSender interfeysidagi mas'ul bo'lgan servisni olib olib, u o'sha mediator hisoblanadi. Demak, startupni o'tadigan bo'lsak, bu yerda ko'rib turganimizdek, add application va add infrastructure metodlari chaqirilyapti. Mana shularning ichida applicationga tegishli bo'lgan barcha servislar ro'yxatga olinadi. Add infrastructure ichida esa o'sha infrastructure xatlamiga tegishli bo'lgan servislar ro'yxatga olinadi. Keling, ularni ko'ramiz. Demak, ko'rib turganimizdek, applicationda automapper, validatorlar, mediator xizmatlari va boshqa xizmatlar ro'yxatga olinyapti. Endi infrastructureni ko'radigan bo'lsak, uning ichida o'sha database, fayl tizimiga aloqador bo'lgan o'sha servislar ro'yxatga olinyapti. Identity server, demak, avtorizatsiya kabi narsalar yo'lga qo'yilgan. Endi pastdagi o'sha test loyihalarida mana shu loyihalarni test qiluvchi projektlar joylashgan. Ko'rib turganimizdek, masalan, color test. Demak, ushbu testlar uchun NUnit NuGet paketidan foydalanilgan. Mana bu yerda ko'rib turganingizdek bir qancha unit testlar yozib qo'yilgan. Keling, dasturimizni ishga tushirib ko'ramiz. Dasturimizni backend qismi ishga tushdi. Demak, mana o'sha dasturimiz. Ko'rib turganimizdek, mana bu yerda counter, undan keyin fetch data, bir qancha o'sha mana todo API, demak, Swagger, mana shu dasturimizdagi barcha API'lar haqida, ya'ni unda qanday metodlari bor, har bir metod qanaqa DTO'larni qabul qiladi, mana shu haqida ma'lumotlarni tayyorlab beradi alohida UI sifatida. Undan keyin shu boyagi todo API'dan foydalana olishlik uchun unda authorize degan attribut turgan edi, shu sababli hozir dasturga kirish talab etilyapti. Ya'ni mana bu yerda yoki todo item controller ko'radigan bo'lsak, mana controller ustiga authorize qo'yilgan. Demak, authorize attribut yordamida mana shu controllerdagi metodlarni chaqirilishini faqatgina o'sha avtorizatsiyadan o'tgan foydalanuvchilarga ruxsat berishimiz mumkin. Ushbu authorize ni yo'lga qo'yishlik uchun bu yerda o'sha identity server NuGet paketlari ishlatilgan. Demak, mana bugungi darsimizda sizlar bilan clean architecture haqida shunchaga ega bo'ldik va qanday qilib o'sha clean architecture'ni .NET Core dasturlarida yo'lga qo'yishni o'rganib oldik. Darsimiz shu yerda nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.